Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate murojaatni kuzatib borayotganlar. Hozir mana yana bitta kvartiramizni reklamasini qilib beramiz o'zimizdan o'kiligi. Bu kvartiramiz Shohontohur tumani Beltepada joylashgan. Beltepada Orientir Osiyo supermarketi shunday yonida Avtodorojniy kollej desa hamma biladi deb aytishdi. 5 xonali kvartiramiz, mana 130 kvadrat. Bu kirish bitta hol, bu zal bitta. Yo. Keyin bu holdan mana bu yerga oshxonaga o'tilyapti. Oshxona. Oshxonada uni o'tiradigan joy bilan qilingan. Xonamiz mana. Keyin bu yerda mana yana bitta xona. Bu yerda sanuzel, ikkita sanuzel bo'ldi. Bu yerda razilni. Bu bitta spalnamiz yana. Keyin eshikdan kirgandan keyin bu yerda ham bitta sanuzel bo'ldi bu yerda. Mana yana holga qaytdik. Keyin bu yerda yana bitta detskaya komnata. Bu yerda yana bitta spalni. Общий o'shanda 5 ta xona bo'ldi. 5 ta xona, 5 ta xonadan tashqari bitta hol. Mana hol, oshxona. İkide sanuzel, 5 xona, 5 inç etaj, 9 etajli domda. Yani yani bitti finalli ve cüdü çuraylı kvartiri. Yani hamamızı ki nasip olsun. Bu kvartiri torsudu tolu malumat 97'li 464 4-6 ge telefon xeyle. Yani yos payamızı 97'li 464 4-6 egasining nomeri telefon qilsanglar to'liq ma'lumot berib olishadi. Hamma narxi, qayerda joylashganligi, ya'ni aniq ma'lumot beriladi. Real Estate Murod xizmatlar bo'lsa, telefon qo'yib olasizlar. Hozirgi kunda mana uy egasidan ham reklama qilib beramiz.